Assalamu alaikum, hürmetli dostlar. Bugün sizlerle ben Atabek Alimov. Bugün Zengre Hükümet Komandan Teşkil Komandans, Demir Hungarikum grantı hakkında malumatlar verildi tamam sizlerle. Ben özüm 2022-2023 okul yılları da Stipendium Hungarikum grantı, demek stipendiyası havalı bulduğum ve orada bir davada Zengre'de ilmi tespit işlerini devam ettirmekte. Sıfatımızın başlamasını alır. Prezidentimiz Şevket Mirziyoyev'in Zengre'ye kırgan 2022 yılda 3-4 Oktyabr günleri teşrifi ve teşrif devamında erişilgen neticeler hakkında malumat verir olsun. Bu teşrifin bizge taluklu cihazlardan talim bizimimizge ait. Demek Zengre'deki Ali Talim Masası'nda bitirgen yoshlarimiz, kadrlarimiz Zengriyaning demak diplomlari bilan O'zbekiston Respublikasida ishlashlari mumkin. Ya'ni O'zbekiston Respublikasida Zengriyadagi oliy ta'lim muassasalarining diplomlari tan olinadi. Shuningdek, yana bitta muhim jihat O'zbekiston Respublikasi demak yoshlari uchun, talabalar uchun Zengriyaning Stipendium Hungarikum dasturi demak stipendiya programmasiga qabul kvotalarini 170 gacha oshirgan. Demak bu qabul kvotası 2019 yılda 30 dona edi. Demek bu yutuqlarga erişiş ve yoshlarimiz bu imkoniyatlardan foydalanishlari zarur deb hisoblaymiz. Demek Stipendium Hungarikum programması ya qabul 2022 yılı 15 noyabrdan 2023 yılı 15 yanvargacha devam etadi ve batafsil ma'lumotlarni ekrandagi saytdan olishingiz mumkin. Bu har yili topshirish imkoniyati mavjud. Stipendium Hungarikum dasturi qanday qachondan boshlab tashkil qilingan? 2013 yilda Vengriya hukumati tomonidan Stipendium Hungarikum dasturi demak Vengriyaning oliy ta'lim muassasalariga chet elli talabalarni ya'ni xorijiy talabalarni jalb qilish maqsadida tashkil qilingan. Bunda dunyoning demak 5 qit'adan 80dan ortiq davlatdan yiliga 52 ming demak talaba ushbu stipendiya dasturini yutib olishga harakat qiladi va 2021 yil ma'lumotlariga ko'ra 4700 talaba demak o'qishga qabul qilinganligi kerak. Shuningdek, Stipendium Hungarikum dasturi doirasida bakalavr, magistratura, doktorantura, shuningdek professor o'qituvchilar exchange dasturi asosida 1 yilga 6 oydan 1 yilgacha ilmiy tadqiqot ishlarini olib borish mumkin. Demak scholarship application documents ya'ni hujjatlarni taqdim qilishda quyidagi hujjatlar talab qilinadi. Birinchi motivatsion xat, bir betli masnasi kerak. Shuningdek, kamida B2 sertifikati, IELTS yoki bo'lmasa shunga tenglashtirilgan TOEFL imtihonlardan sertifikatlarni olish zarur. Shuningdek, research plan ya'ni ilmiy tadqiqot ishining rejasi 2-3 oshmasligi kerak va rekomendatsion xat va ilmiy rahbarning demak rozilik xati. Shuningdek, akademik transkript ya'ni diplomlarni uni ilovalarni ingliz tilidagi variantlari. Eng muhimi demak sog'liq haqidagi ma'lumotnomalar, tibbiy xulosalar, sog'liq epidemik kasalliklarda aholi bo'lishi va sifatlarni olishi kerak. Hammasi ingliz tilida bo'lishi zarur. Shuningdek, pasport. Demak, talaba demak ushbu topshirayotgan oliy ta'lim muassasalariga Zengriyadagi u yerdan ilmiy rahbar tanlash va o'zining o'qiyotgan oliy ta'lim muassasasida ham ilmiy rahbardan rozilik xatlarini olish kerak. Talaba qabul qilingandan keyin ushbu universitetdagi domlalarga ilmiy rahbar bo'lishini so'rab xat yozishlari mumkin. Stipendium Hungarikum dasturi doirasida demak ikkita oliy ta'lim muassasasiga hujjat topshirish mumkin. Bir nafarda hujjat topshirganda demak bunda oliy ta'lim muassasalariga kirish imkoniyati biriga bo'lmasa boshqa biriga kirish imkoniyati yuqoriroq bo'ladi. Ekranda ko'rishimiz mumkin hujjatlarni topshirish vaqti va tendensiyalarni
Sizin için kaçan kendi hücre topçuklarda ve insanlar kaçan topçuklarda, doğru hücreler kaçan topçuklarda ve zengireki kaçan kirlerde. Bu tempus fonda zamanda zengire kumasın tempus fonda zamanda maliyeleştirilen grant satılanır. Bu grant aslında yatakhane harcayacakları, okuş, kontrakt pulları, tıbbi hizmetler, tıbbi sigorta, shuningdek yotoqxona xarajatlari, oylik stipendiya va talabalik guvohnomasi karti ushbu xarajatlar qoplanadi, fond tarafidan qoplanadi. Demak, buning natijasida talaba o'zining ilmiy ishini yoki bo'lmasam o'qishini bu yerda moliyaviy mustaqil ravishda o'zini ishini davom ettirishi mumkin. Shuningdek, talabadan o'qishga kirgandan keyin talabalikka qabul qilinganligi to'g'risidagi xat, ilmiy ishning asosnomasi va ilmiy ishlarning ro'yxatini olib kelish zarur hisoblanadi. Ekrandagi saytlarda, demak, resurslardan stipendiya Hungariya fondiga qanday topshiriladi, qanday hujjatlar topshiriladi, shular haqida batafsil ma'lumotlarni ko'rishingiz mumkin. Keyingi dasturlarimizda, xohlasa, bunga topshirish jarayoni to'g'risida ma'lumotlarni keltirib o'tamiz. Vengriyada ko'rishguncha xayr.